Başkan Respublik Kasta Yan Hakem Erkinov Harazm viloyatidan Sizlarni talabingiz bajarib keltirilar, buni o'z bilimchim bor. Uzunligi, kengligi hammasi bir xil bo'lsin. Tezda olishtirib, qo'llardan chuqurga olishtirib, tezda formadan olishtirib, qoidaga binoan yaktakni kiyib kelishingiz so'raladi. Bu yaktakda Sherali Jo'rayev Qashqadaryo viloyatidan, yashil yaktakda Husayinov Abduzafar Toshkent shahridan. Ko'p yaktakli kurashchiga tanbeh ogohlantirishi beriladi. Jahon chempionining mahoratli futbolchilarimizdan Sherali Jo'rayev bugun raqib esa yosh o'spirinlik futbolchilarimizdan Abduzafar Husayinov bilan to'g'ri rost farzandlaringiz. Bu mashhur qurbonlarning sog'lig'ini Toshkent shahar prokuror kubogining 50 million so'm mukofoti bor. Eng barakali tashkilotlar. Ikkinchi o'rinda 25 million. Va uchinchi o'rinda 10 million mukofot bo'ldi. Thank you.
Ana şükür bu konu takdirine şükürlasın ve tereyağın şiirine soruyoruz. Bakana. Abdulvahid Hüseyin'e. Hakemler olsun.